Assalomu alaykum, hurmatli Nur meva obunachilari. Mana tayyor ulovlaringizdan obzor qiling degan mijozlarimiz uchun 1, 2, 3, 4 xil rangda xudo xolasa ulovlarimizni tayyorlab qo'yganmiz. Birinchi shunisidan boshlasak, mana shkapalak fasonimiz razmerlari 4.30 ga 2.30 holatda, komplegida 3 ta taburetkasi, bonusiga 4 ta bolishi ham bor. Ko'rishingiz mumkin, o'ta chiroyli holatda bitta. Materiallari teddy materialda. Seriya rangi buni. Seriyaga korishniy dekorlardan kombinatsiya qilganmiz. Jurnalniy stoli ham korishniy bo'lgan. O'zimiz shu lekin 6 oylik jurnalniy stolimizdan o'ta baquvvat holatda bo'lgan. Ichlari 100% sasna yog'och, pampers prujina. Ko'rishingiz mumkin, o'ta orqalari ham o'zini materialda bir xil qilib tikilgan. Chaklariga ham e'tibor berasizlar, bir xil bitta liniyada tekis qilib tikilgan. Xudo xolasa o'ta go'zal holatda bitta. Ulovimizdan oralarida kreplenalari ham bor. Bir-biriga ilib qo'ysangiz mahkam bo'lib o'zi ushlab turib beradi. Xudo xolasa hali mehmon kelib ketgandan keyin ulovni tekizlab qo'y, bir-biriga juplab qo'y degan narsa bo'lmaydi. Xudo xolasa tekis holatda turadi. Ulovimizning narxi 5.800.000 so'm. Vodiy bo'ylab dostavkasi mutlaqo bepul. Xudo xolasa ko'rishingiz mumkin, mana ochiq joyda turgandan teddy material, xudo xolasa o'ta go'zal holatda bitta. Hop, bu yerda mana qora panteramiz ham bor. Qora panteramizni yangilik qilib bitta kreslo ham qo'shib qo'yganmiz. Uni biz oxirida obzor qilib beraman inshaalloh. Hop, bu yerda mana ko'rishingiz mumkin, yana ikki komplet kapalak fasondagi ulovimiz. Materiallar ikkoviniki ham bir xil bo'lgan. Rangi ikkalasining ham materiali bir xil, mana teddy materialdan bir xil rangi. Farqi dekorida. Buniki korishniy qilingan, bunga gold qilib, kimgadir endi korishniy yoqsa, kimgadir gold yoqadi. Shuni hisobini olib ikki xil qilib qo'yganmiz dekorlarini. Jurnalniy stollari ham bir-biriga o'ziga mos ulovlar. Ulovimiz ham razmeri 4.30 ga 2.30. Hop, komplegida mana ko'rishingiz mumkin, 4 ta yostig'i, 3 ta taburetkasi bor. Jurnalniy stollar ham o'sha 6 oylikdan, hammasiniki 6 oylik bo'lgan. O'ziga moslaganmiz. Har bitta ulovni jurnalniy stoli o'ziga mos holatda. Oqniki oq, taglari gold, dekorlari gold. Buniki korishniy, bu ham korishniy bo'lgan. Bu qora panteramizga ham o'zi biz doimiy kuzatib boruvchi mijozlarimiz biladi. O'ta go'zalidan qo'yib qo'yganmiz. Hop, ichlariga keladigan bo'lsak, 100% sasna yog'och, pampers prujinada bo'lgan. Uyda to'rov burchagiga tushaveradi, o'nchab tanlamaydi. Bu holatda ham terilaveradi. Xuddi shu ulovimiz bu ko'rinishda ham terilaveradi, bu ko'rinishda ham terilaveradi. Hali uyda to'rov burchagiga aylanib tushaveradi. Menga bu tarafi tushmaydi, menga o'ng taraf bo'lish kerak yoki chap taraf bo'lish kerak degan narsa yo'q. Xudo xolasa o'nchab tanlamaydigan holatda bo'lgan. Aylantirib tersa bo'laveradi inshaalloh. Bunisi mana bunimizni narxini aytib berdik. Bunimiz ham narxi 5.800.000 so'm, vodiy bo'ylab dostavkasi ichida. Qolgan viloyatlarga ham chiroyli qilib arzon shopirlardan chiqarib beramiz. Bu seriyamiz ham shunaqa. Bunimiz mana aytganimizdek, mana yaqindan ko'rishingiz mumkin. Ikkovining ham materiali bir xil, farqi mana shu dekorlarida, belidagi, qo'lidagi dekorda, jurnalniy stolida. Noshkalari ham mana shu o'ziga moslab korishniy, goldiga gold noshkalar qo'yganmiz. Bularimiz ham 4 tadan yostig'i, 3 tadan taburetkasi bor. Jurnalniy stoli 6 oylik jurnalniy stolda. Hop, nimaga 6 oylik faqat qilasizlar? 6 oylikda nima afzal tomoni bor degan mijozlarimiz uchun videoda oxiriga ko'rsanglar, unisini ham ko'rsatib beramiz. Ulovimiz ham razmer 4.30 ga 2.30 holatda, 3 ta taburetka, 4 ta bolishi ham bor bonusiga. Ichlari 100% sasna yog'och, pampers prujina. Misol ugolovda mana shu ugolovimiz ichidan ham bir qarish tera yog'och topib olsanglar, misol uyga olib borib
kelish bo'lsak, договор qilib, uylarga olib borgandan keyin bir terak yog'i chalashadigan bo'lsa, ukolog bepul uylarga o'rnatib beramiz. Razmerini aytdik, materiallar tibbiy materialda. Hop. Bunimizni narxi 5.800.000 so'm. Vodiy bo'ylab dastavkasi ichida. Bu ham bunimiz ham o'nchab tanlamaydi. Nimaga ko'pchilik yana aytsa, ko'pchilik so'rayapti, nimaga sasna disp deyapsiz, jurnalniy stollar ham 6 oylik bo'ylari baland, lekin narxini arzon aytyapsiz deb ko'pchilik so'rayapti ham. Biz o'zimiz ishlab chiqaruvchimiz, birinchi qo'limiz o'zimiz ishlab chiqaramiz, shuning uchun arzon chiqadi. Shu mahsulotni o'zimiz olib kelib, o'zimiz ishlab chiqaramiz shu narsani oilaviy. Shuning uchun bizdan arzonroq chiqadi. Vaqtigacha mana shu terakligini ham shunaqa narxda sotishyapti. Bizga sasni disp 100% xudo xolasa garantiyalari bor. Shuning uchun ishlab chiqarganimiz uchun arzonroq narxda chiqaramiz. Xalqni o'ylagan holatda. Xo'p, mana trenddagi qora panteramiz. Bunimizni narxini aytdik, 5.800.000 so'm. Hop, qora panteramiz. Bunimiz ham 4.30 ga 2.30 razmeri. 4 ta yostig'i, bonusiga 3 ta taburetkasi, jurnalniy stollari ham 6 oylikdan bo'lgan inshaalloh. Bunimizni nima yangiligi bor deganlar uchun mana ko'rishingiz uchun bitta kreslo qilib qo'yganmiz. Alohida xuddi shu holatda bo'ladigan bo'lsa, общий 4.30 bo'lsa 5 metr 520 joylarga polniy shu turishda bemalol o'tiraverasizlar. Shu holatda sig'adi. 5.5 metr, 520, 5.5 metrli uylarga o'ta go'zal holatda tushadi. Kreslosi ham chunki bunaqasi 1 metr joyda egallaydi. Shuni hisobini olib 520, 5.5 li uyda ozgina joy qoladi. Ko'rishingiz mumkin, kreslolari ham orqalari o'zining materialda bir xil qilib yopilgan. Mo'yshiy materialda, bunimiz mo'yshiy material, teddiy emas. Taburetkalari ham. Taburetkasining razmeri 70 ga 60 holatda bo'ladi. Jurnalniy stollari 6 oylik. Ko'rishingiz mumkin. Artib tozalab bemalol ishlataverasizlar. Mo'yshiy material. Bunimiz ham ichlari 100% sasna yog'och, pampers prujinada. O'ta go'zal holatda bitgan. Orqalari hammasiniki o'zining materialda yopiladi. Hali ochiq joyga, holga qo'ysanglar ham haligi xunuk bo'lib yoki qora astar shunaqa narsa bo'lmaydi. Bunimiz dekorlari ham mana talla qilib sepilgan. Hop, bunaqa kreslolik oldin umuman qo'ymaganmiz. Kreslolik zakasi tushmagan, lekin biz o'zimizdan yangilik qilib kreslo qo'shdik. Birinchisiligi uchun narxini hamyonbop narxda chiqarib beraman. Birinchisiligi uchun. Keyingilar narxi balandroq bo'ladi. Bunimizni narxini hamyonbop narxda. Ukologimiz общий narxi 5.5 million so'mdan sotyapti o'zi mo'yshiy materiallikda. Bu kreslosi bilan 500.000 so'mga, 6 million so'mga shu komplektlashtirish olasizlar. Birinchilik uchun bonusda qo'shib beramiz 500.000 so'mga. Biz bitta taburetga qo'shib ber desanglar, shu tomonga 200.000 so'mga qo'shiladi. 300.000 so'm pulga shu bitta kreslo bo'lyapti hisoblasa. Bitta taburetga bu yerda qo'shish o'rniga kreslo olasizlar. O'zingizlar maza qilib bemalol misol haligi mezbon bilan o'tirib olsa ham o'ta go'zal holatda bo'ladi. 100 kilo, 120 kilolik akalarimiz ham boshqalar bemalol sig'adi, chunki razmerini katta ishlaganmiz. 70 ga zinasi 60. Ya'ni 70 holatda bo'ladi. Qo'llari ham o'ta bagatiy ko'rinishi ham xudo xolasa. Telefon qilinglar, aloqa chiqinglar, iloji boricha hamyonbop narxlarda beramiz. Vodiy bo'ylab dastavkasi ichida 6 million so'mning ichida 500.000 so'mga sizlarga kreslo bonusga degandek narsa. Xudo xolasa. Jurnalniy stolni aytadigan bo'lsak, jurnalniy stol nimaga 6 oylik, nima afzalligi bor degan mijozlarimiz uchun ikkita shogirdimiz chiqib ko'ringlar jurnalniy stol ustiga. Ko'ryapsizlar. Bunisi kattasi bir 70 kilo desak ham, bunisini 50 kilo degan taqdirimizda mana salkam 150 kilo, 130 kilo yuk turibdi, lekin hech nima bo'lgani yo'q. Bir belirishi boshqasi bo'lgani yo'q. O'ta baquvvat, hammasi shunaqa. Bitta qora panteramizniki emas, hammasiniki shunaqa 6 oylik bo'lganligi uchun
bemalol haligi yosh bolalar o'ynab chiqib olsa, boshqa bo'lsa sinib ketadi, tushibdir degan, tushib ol unisidan degan narsa bo'lmaydi. Bejavlat Xudo xolasa xizmat qilaveradi. Sizlarga ham rahmat shu'ringlar. Telefon qilinglar, aloqa chiqinglar, inshaalloh hammasini go'zal holatda yetkazib, vodiyda bo'lsa o'zimiz olib borib o'rnatib, dastavkaga shagirtlar bor, inshaalloh chiroyli qilib olib borib o'rnatib berishaveradi. Narxlarni aytib o'tdik, hammasinikini birma-bir kommentariyada har xil yozishyapti ham, shu narsaga ham bir qildim. Narxini aytmayapsan, u bu deb hali oddiy so'ramasdan so'kib ham yozayotganlar bo'lyapti. Endi mayli, odamni hammasi bir xil emas. Sizlardan bittadan like, komment, uyg'oqlarimiz yoqqan bo'lsa, xudo xolisa aloqa chiqinglar, qo'llab-quvvatlab turinglar. Bundan ham yangiliklarimiz hali oldinda. Xudo xolisa har oy bittadan iloji boricha bonus qilib qo'shib berishga harakat qilamiz. Mana bu oydagi bitta kresloni 500 ming so'mga qo'shib bersak, keyingi oy mana teddiy materialligimizni 5 million 800 ming so'm emas, 5 million so'mga qo'yib berishimiz mumkin. Qanaqadir bir o'zingizlardan taklif chiqib, misol kommentariyaga yozib ketinglar. Shunaqa holatda oyma-oy har oy bitta uyg'oqimizni nimasinidir bonus qo'shib beramiz. Ikkita taburetga qo'shib ber deyishinglar mumkin, misol uchun. Keyingi oydagini ikkita taburetga qo'shib berishimiz mumkin. Xudo xolasa telefon qilib aloqa chiqib ko'ringlar, inshaalloh chiroyli qilib ishinglarni bitirib beramiz.